Assalomu alaykum hamma kanalimiz a'zolari va mehmonlariga. Xudo xolasa keyin navbatdagi tushunlarimiz Guliston shahriga ketyapti. Bir komplet 4 ta qolpi bilan 3 ta mokr asfalt qaydan olishda ekanamiz. O'zlari kelishdi. Mana mashinalarni men ko'rsatib o'tamiz bir qator. 10 Toshkent partiyada kelishdi. O'zlari kelib ketishyapti hozir. 3 ta qolpini yukladik. Hozir penaga yuklayapmiz. Rasmiy bo'chkasi. Bir dona mana bunaqa qolipni yuklab qo'shib olishdi. Bu qolipiga rezinkalarni qanday yopishtirishni ko'rsatib berdik. Pena bo'la, gazavli uskunalarida optim sexda turibmiz. Bemalol aloqaga chiqib olasizlar. Pena bo'la stanoylari qanaqa turdagiz kerak bo'lsa, barcha turdagiz hammasi bor bizda do'stlar. Ekranda raqamlarga aloqaga chiqib olasizlar. Bu yoqda gazavli ruchnoy liniyalarimizni arralar turdi bu yerda. Bu yerda pol avtomat liniyamiz, reskasi, avtomat reskasi. Eng oxirgi paketlardan chiqib turgan reskalarimiz, xudo xolasa o'zi kesib olgandan keyin tepaga chiqib avtomatik to'xtaydigan reskalarimiz ham bo'lyapti. Bu yoqda mana bir komplektimiz 1,5 ming dollardan boshlanyapti. Asli gazavli liniya yig'aman degan odamga puliga qarab turib, sharoitiga qarab chiqarib beraveramiz. Eng arzoni boshlayman degan akalarimizga 1,5 ming dollardan boshlanadi bu biznesimiz. Mishalkasi keladi 1,5 ming dollarga. Reskasi, arrasi, 2 ta qolipi, 1 tonnali suyunkisi, 110 litrli suv bochkasi, motor, montaj holatlari bilan. Bu suyunkisimizdagi suv isitadigan narsamiz va bu qolipimizdan 10 ta yetkazib beradi. Bemalol 10 ta yetkazib beradi. Bu yoqda ruchnoy yana ham ruchnoy variantlar bor. Mana avtomat reskada kesmayman degan akalarimizga listlarni o'zini solib qo'yadigan variantlari ham bor. Bemalol aloqaga chiqib olasizlar. Gazavli, penavli uskunasi qanaqa turdagiz kerak bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Xudo xolasa imkon darajasida kelishtirib chiroyli qilib beriladi. Barcha turlaridan mujassam bizni. Bemalol aloqaga chiqib olasizlar. Optim sexidan video qilyapmiz sizlarga. Like bosib kanalga obuna bo'lib qo'yishingizni chiqmasin.